Menga tegishli narsalar faqat meniki. Senga tegishlilari haqida hali o'ylab ko'rish kerak. Xitoy va qo'shni mamlakatlar o'rtasidagi hududiy nizolarning mohiyati aynan mana shunday. Xitoy kattaligi jihatidan dunyodagi 3-chi o'rinda turadigan mamlakat bo'lsa ham, barchasi Pekinning qo'lida bo'lganida o'lka hududi yanada kattaroq bo'lishi aniq edi. Ayni vaqtda Xitoyning quruqlik va dengiz chegaralariga oid o'nlab hal etilmagan hududiy nizolari mavjud. Ayrim munozaralar 100 yillardan beri davom etib kelayotgan bo'lsa, ayrimlari nisbatan yaqindagina paydo bo'lgan va tushunarsiz xarakterga ega. Assalomu alaykum do'stlar. E'tiboringiz markazida 12-chi kanal va Xitoy haqidagi navbatdagi videorolik. 100 bor gapirgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal deganlardek, ushbu vaziyatlarni siz bilan birgalikda muhokama qilish fikriga keldik. Undan avval esa kanalga obuna bo'ling va like bosish haqida unutmang. Hududiy nizolar mavzusini tushunish uchun eng avvalo nisbatan keskin va rasmiy ixtiloflarni ko'rib chiqamiz. Shundan keyin esa norasmiy masalalarga o'tamiz. Ammo ular ham kelgusida kattaroq ixtilofga aylanib ketish ehtimoli bor. Ro'yxatimizni Gilamay chegarasiga doir masala boshlab beradi. Xitoy ham, Hindiston ham ushbu hududga o'zining haqli ekanligini ta'kidlaydi. Pekin Hindistonning Arunachal Pradesh mintaqasi va Ladakhning bir qismiga da'vo qilmoqda. New Delhi esa Xitoyning Aksai Chin hududidan umidvor. Ushbu nizoli hudud maydoni 120 ming kvadrat kilometrni tashkil qiladi. Xitoy va Hindiston qo'shinlari orasida yuzaga kelgan so'nggi vaqtlardagi to'qnashuvlarning aksariyati mana shu sabab tufayli boshlangan. Ayni vaqtda vaziyat jarayon yoqasiga kelib qoldi. Hududga doir tushunmovchilik 1914 yildan beri davom etadi. Ushbu vaqtlarda Britaniya va Tibet siyosatchilari o'rtasidagi muzokaralar oqibatida konvensiya imzolangan. Unga ko'ra yangi chegaraga Makmagon deya nom berilgan. New Delhi uni Hindiston va Xitoy o'rtasidagi chegara deb hisoblaydi. Ammo Pekin Makmagon chizig'ini tan olishdan bosh tortadi va nizoli hududlar Tibetning bir qismi o'z navbatida Xitoyga tegishli ekanligini ta'kidlaydi. 1962 yilda Pekin faol harakat qilishni boshladi. Xitoy hududlari Aksai Chin hududini kechib o'tgancha qisqa muddatli ammo shiddatli jangda g'alaba qozondilar. Ana shundan beri Pekin ushbu hudud ustidan nazorat o'rnatgan, ammo New Delhi g'alabani tan olmagan va Aksai Chin Ladakh mintaqasining bir qismi ekanligini aytadi. Himalay mojarosi Butan va Xitoy o'rtasida ham kelishmovchiliklarni keltirib chiqargan. Tarixdan olib qaraydigan bo'lsak, Himalaydagi suveren maskandan o'rin olgan qishloq va savdo markazlarini har bir shtat o'zigacha boshqargan. O'tish yo'llari va odam yashamaydigan tumanlar esa mustaqilligicha qolgan. Butan Tibet hududidagi alohida qishloqlarga ega bo'lgani haqida ta'kidlab charchamaydi va ularni qaytarish istagida. Pekin esa buning teskarisini aytadi. Uning so'zlariga qaraganda, Sharqiy Butan Tibetning bir qismi bo'lgan. Shu sababli u ham Xitoyning tarkibiga kirishi kerak. Bu borada muzokaralar bir necha marta o'tkazilgan, ammo Xitoy hukumatining tashqi ishlar vazirligi butanliklarga chegara hech qachon qurolsizlantirilmasligini ta'kidlashdan charchamaydi. Shuningdek, Xitoyning Nepal bilan ham norasmiy hududiy kelishmovchiligi bor. Xitoy bu masalada 18. asrdagi Xitoy-Nepal urushiga ishora qiladi. Pekin Butan bilan bo'lgan vaziyatdagi kabi nizoli hududlar Tibetga tegishli bo'lgani haqida aytadi. Bu esa o'z navbatida ularning endilikda Xitoy tarkibiga kirishini anglatadi. 2020 yilning iyun oyida Xitoy qo'shinlari Nepalga bostirib kirgancha mamlakatdagi 11 ta tumanni bosib olishdi. Shunga qaramay, Nepal hukumati qo'shni mamlakat bilan yangi mojarolar kelib chiqmasligi uchun bu holatga ko'z yumgan. Xitoy sharqda Yaponiyaning Senkaku va Ryukyu orollariga ham da'vo qilyapti. Yaponiya 2. jahon urushidan keyin kapitulyatsiya qilinganidan so'ng San-Fransisko kelishuviga binoan Tokio o'zi tomonidan bosib olingan Xitoy hududlarining kattagina qismini qaytarib bergan. Ammo Senkaku oroli ushbu kelishuvga kiritilmagan. Natijada orol nazorati Amerika Qo'shma Shtatlarining qo'liga o'tgan. 1972 yilda amerikaliklar munozarali hududni Yaponiyaga berishdi. Ana shundan beri Pekin orolni o'ziga qaytarish uchun harakat qiladi. Senkaku odam yashamaydigan hudud hisoblansa ham, u Tayvan hamda Shanghai port shahriga yaqin bo'lgani uchun katta strategik ahamiyatga ega.
Ushbu orollarda joylashgan bir nechta harbiy obyektlar Xitoy harbiy mashinalarining harakatlanish imkoniyatlarini cheklab qo'yadi. 2013-yilda Yaponiya va Xitoy o'rtasida yuzaga kelgan mojarodan so'ng Xitoy hududda yangi harbiy havo mudofa zonasini tashkil qilishi haqida xabar berdi. U Yaponiyaga tegishli zona bilan kesishadi. Shu tariqa, Xitoyning Senkaku oroliga tegishli da'volari bir qarashda qonuniy va strategik jihatdan asosli ko'rinadi. Ammo Pekin Tokioning Ryukyu orollari ustidan suverenitetini ham gumon ostida qoldirmoqda. 2013-yilda Xalq ozodlik armiyasining general-mayori ushbu masalani qayta ko'tarib chiqdi. 14-asrda Ryukyu orolida shu nomdagi qirollik bo'lgani va uning Xitoyga bo'ysungani keyinchalik Yaponiya tomonidan kuch bilan bosib olinganini so'zladi. Aslida yirik derjava vakillari uchun bu kabi bahonaning o'zi kulguli tuyuladi. Bularning barchasiga Ryukyu orolining katta ahamiyati uning tarkibidagi Okinawa oroliga 25 mingta Amerika harbiylari joylashtirilgani bilan o'lchanishi sabab. Ularning oroldan chiqarib yuborilishi yaqin atrofdagi kuchlar muvozanatini o'zgartira oladi. Dengiz hududlariga keladigan bo'lsak, Xitoy bu masalada Janubiy Xitoy dengizidagi barcha mamlakatlar bilan Senminga borib keladi. Buning bosh sababi 1953-yilda jahon xaritasida paydo bo'lgan mujmal 9 nuqtali chiziqdir. U Xitoyning nazorati ostidagi akvatoriyaga ishora qiladi. Xalqaro sud Xitoyda ushbu hudud masalasida tarixiy huquqlarga da'vo qilish uchun qonuniy asos yo'q degan fikrga kelgan. Ammo bu Xitoyga olg'a intilish uchun xalal bera olmadi. Garchi Janubiy Xitoy dengizidagi akvatoriya hududlariga Filippin, Vyetnam, Indoneziya, Malayziya, Bruney va Tayvan ham da'vogarlik qilgani ishni murakkablashtirgan bo'lsa-da, Pekin to'xtab qolmadi. Mojaro qirg'oq bo'yidagi barcha mamlakatlar o'ziniki deb biladigan Spratly arxipelagidan kelib chiqdi. Biroq aksariyat qo'shni mamlakatlar haqqoniy va bir-biriga hurmat bilan ish olib borayotgan vaqtlari Xitoy agressiv diplomatiya va sun'iy orollar qurish usuli bilan vaziyatni qo'lga olmoqda. Pekin Filippindan Skarbaro sayozligini talab qilyapti. Ushbu hudud ustidan nazorat o'rnatish Pekinga Filippin poytaxti Maniluga bosim o'tkazish imkoniyatini beradi. Oqibatda Xitoy uni siyosiy murosaga majbur qiladi. Vyetnam masalasiga kelsak, Pekin u bilan Sulu orollari uchun kurashmoqda. Ushbu orol Xitoyga mamlakatning atom suvosti kemalari bazasi joylashgan Xayna orolini himoya qilish uchun kerak. Xitoy Xalq Respublikasi shuningdek Indoneziyaning Natuna arxipelagida ham o'z haqqi bor ekanligi haqida aytgan. Bu yerda uglevodorodning ulkan zaxirasi mavjud ekani esa isbotlangan. Bundan tashqari Xitoy Xalq Respublikasi, Malayziya va Bruneyga tegishli bo'lgan iqtisodiy zonalarni qo'lga kiritishga harakat qilmoqda. Xitoy bu yerlarning tabiiy gaz va neftga boy ekanligini yaxshi biladi. Xitoyning shikoyatlariga bas kelib turgan yagona narsa AQSh harbiy dengiz kuchlaridir. AQSh o'z flotini vaqti-vaqti bilan ushbu mintaqaga kemachilik erkinligini ta'minlash operatsiyalari uchun yuborib turadi. Endi esa quruqlikdagi mojarolarga qaytamiz. Tayvan bilan bo'lgan mojaro tarixi haddan tashqari murakkab. Bu o'rinda uning nomi va o'zini qanday hudud deb bilishiga oid kelishmovchiliklar ham bor. Bir so'z bilan aytganda, Xitoy Tayvanni o'zining ajralib ketgan provinsiyalardan biri deb biladi. Uning fikriga qaraganda, provinsiyani qaytadan zarur bo'lsa kuch bilan qo'shib olish kerak. Biroq aksariyat tayvanliklar suveren davlat tarafdori. Vaziyatni Tayvan hukumati AQSh tomonidan qo'llab-quvvatlanishi ham og'irlashtirib yuborgan. Shu tariqa Xitoyning o'z maqsadiga yetishish onlari noma'lum muddatga ortga surilgan. Bu Yaponiya, Hindiston, Butan va Janubiy Xitoy dengizidagi boshqa mamlakatlar bilan bo'lgan rasmiy ixtiloflar. Biroq kelishmovchiliklar faqat shularning o'zi bilan cheklanmaydi. Rasmiy nizolardan tashqari ochiqdan-ochiq aytilmaydigan ko'plab kelishmovchiliklar ham bor. Ulardan biri Xitoyning Tojikistonga ko'z tikkani hisoblanadi. Xitoylik tarixchilar 45% Tojikiston hududiga to'g'ri keladigan Pomir mintaqasi o'z vaqtida Sizin sulolasiga tegishli bo'lgani, ammo xalqaro derjavalar bosimi tufayli Xitoy uning ustidan nazoratni yo'qotgani haqida aytadilar. Xitoy Xalq Respublikasi bilan nizoli hududlar sabab bahslashayotgan mamlakatlar soni oz emas. Hattoki Rossiyaga tegishli bo'lgan yerlarning bir qismi ham Xitoyning nazariga tushib qolgan. Ammo mojaro rasman tan olinmaydi. Rossiya elchixonasi Xitoyning ijtimoiy tarmoqlarida Vladivostokning 160 yilligi haqidagi xabarni e'lon qilgan. Bu Xitoy jurnalistlari va diplomatiyalar tomonidan norozilikka sabab bo'ldi.
ular Rossiya ushbu shaharni Xitoyning 2-chi Afyun urushidagi mag'lubiyatidan keyin nazoratga olgan deb bilishadi. Bu yerda gap Rossiyaga tegishli bo'lgan maydoni 160 ming kvadrat kilometrni tashkil qiluvchi hudud haqida bormoqda. Ushbu hodisa yaqindagina 2020 yilning iyul oyida sodir bo'ldi, ammo voqealar rivoji ommaga oshkor qilinmadi. Xitoy va Rossiyaning o'rtasida joylashgan Mo'g'uliston ham Pekinning hududiy da'volaridan chetda qolib ketmadi. Buning sababi esa Chingizxon va uning avlodlari qoldirgan meros hisoblanadi. Dengizga chiqish yo'liga ega bo'lmagan aholisi bor yo'g'i 3 million kishini tashkil qiladigan mamlakat bunday kuchli qo'shiniga bas kela olmaydi albatta. Uning butun iqtisodiyoti tog' sanoati asosiga qurilgan. Mamlakat Xitoyga shunchalar bog'lanib qolganki, yaqin kelajakda Mo'g'uliston Xitoyga qaram mamlakatga aylanib qolishi ham mumkin. Sharq tomonda Xitoy va Shimoliy Koreya o'rtasida ham chegara masalasidagi norasmiy kelishmovchiliklar mavjud. Chegara chizig'i shartli ravishda Yalusiyan va Tumangan daryolaridan o'tgan. Biroq daryolar kimga tegishli ekani masalasi hal qilinmagan. Shu sababli har ikki tomon ham daryolarning o'rtasidagi odam yashamaydigan orollarga da'vogarlik qiladi. Ikkinchi mojaroli hudud Pektusan tog'i bo'lib, harakatdagi vulqon o'tish juda qiyin bo'lgan yerlar bilan qurilgan. 1963 yilda maxfiy muzokara o'tkazilgan bo'lsa-da, kelishuv hujjati bugungi kunda zarracha amal qilmaydi. Xitoy va Koreya o'rtasidagi kelishmovchilik havo mudofaasi hududlari o'rtasidagi kesishmaga ham birday tegishli. Birlashuv nuqtasi Sariq dengizidagi qoya hisoblanadi. Cho'qqi dengiz sathidan pastda joylashgan va shu sababli ikki mamlakatga tegishli bo'lgan suv hududlarining hech biri chegarasiga mansub emas. Eng qizig'i koreyaliklar qoya ustiga vertolyot maydonchasini qurishgan. Ushbu inshootdan Xitoy qirg'og'ida joylashgan identifikatsiyalangan hududni kengaytirish maqsadida foydalanishadi. Pekin buni o'z haq-huquqining buzilishi deb qabul qildi. Shu sababli havo mudofaasi hududini kengaytirishga kirishdi. Xitoy Xalq Respublikasi janubiy g'arbda Laos shimolidagi tumanlardan biriga da'vo qilib kelmoqda. 2020 yilning bahor faslida Xitoyning immigratsion xizmati koronavirus tarqalishining oldini olish maqsadida mamlakatga Laosdan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini olib kirishni taqiqladi. Bir qarashda ushbu sabab haddan tashqari asosli ko'rinadi. Biroq Xitoyning yuk tashuvchilari hamon chegaradan o'tish huquqiga ega edilar. Aftidan Xitoyning ushbu talabi o'zining haq ekanligini tan olishlari uchun ta'sir o'tkazish usuli bo'lib xizmat qilgan. Etnik mojarolar tufayli tinchligini yo'qotgan Myanmaning Xitoy bilan chegaradosh bo'lgan Kachin shtatida hukumat kuchlari va separatistlar orasida shiddatli janglar bo'lib turadi. Vaqti-vaqti bilan o'tib bo'lmas junglilardagi urush Xitoy hududiga ham ko'chadi. Shu sababli Xitoy amaldorlari o'z chegaralarini himoya qilish maqsadida Myanma tarkibidagi Chaukanga nisbatan hududiy da'voni ilgari sura boshladilar. Kokan mintaqasida kelib chiqadigan mojaro ham juda jiddiy edi. Aholisi Xitoy tilida bemalol so'zlasha oladigan hudud odamlari Xitoy bilan birlashish yoki mustaqil davlat tashkil qilish uchun kurashmoqdalar. Oxirgi marta Myanma Xitoyni bir makon bir yo'l loyihasini amalga oshirish ishlarini tezlashtirishda separatistlardan foydalanganlikda aybladi. Umumiy hisobda Xitoyning turli ko'lamdagi rasmiy va norasmiy hududiy da'volari 17-tadan oshadi. Yuzaga kelgan vaziyat biroz qayg'uli bo'lsa ham, tarixdan ma'lumki, Xitoy tushunmovchiliklarni diplomatik yo'llar bilan ham hal qilishi mumkin. Gonkong va Mako ustidan nazoratning qayta tiklanishi, Qozog'iston, Qirg'iziston, Pokiston va boshqa bir qator mamlakatlar bilan hududiy mojarolarning hal etilishi ham bunga misol bo'la oladi. Biroq tilga olingan nizoli jarayonlarning qanday rivojlanishi noma'lum bo'lib qolmoqda. Pekin o'z manfaatlari uchun kurashadimi yoki yarashuv muzokaralarida ishtirok etadimi? Buni hech kim bilmaydi. Biroq ushbu masalalar oqibati geosiyosiy vaziyatga ta'sir qilmasdan qolmaydi. Do'stlar, ushbu videorolik agar sizga yoqqan bo'lsa, layklaringizni ayamassiz degan umiddamiz. Yana ko'rishguncha xayr.